Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana доставка lari bori va доставка lari yo'g'i, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка lari va o'zinglar olib ketib olgan holatda доставка larini gaplashamiz. Bir chekkadan boshlaymiz. Uzunligi 2,40, balandligi 2,30, 3 700 000 so'm, 3 700 000 so'm va 3 300 000 so'm va 3 300 000 so'm. 3 700 nigi uzunligi 2,40, balandligi 2,35 holatda, rangi o'zgarsa, puli o'zgarmaydi. Российский laminat, qirg'oqlar резина, кромка, hamma yog'i, orqalari granit, станица larimiz va духовка, gaz, вытяжка ga moslasangiz bo'ladi. O'ng tomon, chap tomonga bunimiz 2 metr holatda, mana 3 300 000 so'mga. Va kichkina ishlardan boshlaymiz endi. Доставка lari yo'g'i bo'ladigan narxini aytib boramiz. Uzunligi 1,70, balandligi 2 metr. Buni narxi 1 600 000 so'm va uzunligi 1,20, balandligi 2 metr va 100 dollarga, 1 300 000 so'mga, 1 600 000 so'm, 1 600 000 so'm va 2 million so'm. 1 600 000 so'mliklarimiz 1,70 va 2 metrlarim, 2 millionligimiz esa 2 metr holati. Bunimiz ham mana shunaqa 2 metr holati, 2 million so'm. Bunimiz esa 1,70, 1 600 000 so'm, 1 600 000 so'm va 1 600 000 so'm, 2 million so'm, 2 million so'm. Mana shu qator полный 2 metr holatda xohlagan turida tayyorlab beramiz. Kimga qanaqa оптом narxida ishlaydiganlar bo'lsa, aloqaga chiqsa, chiroyli holatda qilib yasab beramiz. Заказ qildirmoqchi bo'lsanglar, murojaat qilsanglar, 10 kunga qolib qolmasdan chiroyli holatda, аккуратный qilib olib borib o'rnatib beramiz. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка, заказ aytsanglar, borib o'rnatib berishimiz ichida kelishib turib holatida.